O'yin haqida nima deyish mumkin? O'tgan o'yinlarga qaraganda yaxshiroq o'yin o'tkazdik deb o'ylayman. Birinchi bo'limda ancha vaziyatlar yaratdik. Ikkinchi bo'limda 10 kishi bo'lib qolgandan keyin ham yaxshi himoyalandik deb o'ylayman. O'sha Qirg'izistonga qarshi penaltidan keyin Turkiyada ham ancha ishonchli tepdingiz, bugun ham ancha ishonchli tepdingiz. Qancha ko'p mashq qildingiz penaltini? O'shundan keyin baribir. Hozir endi mashq qilishga to'g'ri kelyapti. Chunki tepishda ham boshqacha tepdingiz-da avval. Ko'p mashq qilishdan ham ko'proq o'sha tepish usulini o'zgartirdim. Eldor aka, shu ikkita Fabio Cannavaro bilan ikkita yig'in o'tkazishga ulgurdik. Jamoada bo'lgan o'zgarishlarni sezyapsizmi? Nimalar o'zgardi shu haqida aytib o'tsangiz? Albatta, birinchi navbatda Cannavaro bizdan ko'proq agressivroq o'ynashdi va ko'proq oldinga talab qilyapti. O'yin tempida ham o'zgarish bo'ldi deb o'ylayman. Yangi murabbiy, yangi nima deydi, taktik tomonlama ham, o'yin uslubi tomonlama ham ancha yangiliklar kirityapti. Avvalambor assalomu alaykum Akmal aka, bugungi sovrin bilan tabriklaymiz. O'yin haqida fikringiz final. Assalomu alaykum hammaga. O'yin og'ir bo'ldi. Ba'zan ko'rdinglar. Bir kishi kam bo'lib ham oxirigacha turib, seriya penaltida omadimiz kelib o'tib ketdik. Shu Akmal aka, penaltilar seriyasi biz qizil kartochka oldik. Penaltilar so'nggi zarba qanday bo'ldi? Har doim hayajonli bo'ladi. Omadimiz keldi. Kubokni ko'tardik. O'sha zarba oldi Abduvohid men tepa deb so'radimi sizdan? Mana sizni ko'rsatdi, o'zini ko'rsatdi. Yo'q, o'zi meni navbatim edi. Tepdib, gol urdi. Ishora qildi. Akmal aka, shu zaxiradan o'yin qo'shilayotganingizda endi o'zi bilamiz italiyalik murabbiylar ancha hissiyotligi beriladi. Sizga ko'p narsa bir nimalarni tushuntirdilar. Shunda endi nimalarni tushuntirdilar agar ayta olsangiz, taktik narsa bo'lmasa. Ayni qolganlarga aytdi-da, yaqinroq o'ynab, ko'p zona ochmay yopilib o'ynaylar deyishdi. Akmal aka, shu bir oydan ozroq vaqt qoldi. Jahon chempionati final musobaqasini qurasi bo'lib o'tadi. Shu qaysi terma jamoani, qaysi top terma jamoani bizga tushish xohlagan bo'lardingiz o'zingiz? Endi men Portugaliyani xohlab turibman. Assalomu alaykum. O'yinni yaxshi o'tkazib oldik. Chiroyli ko'rsatdik deb o'ylayman. Muxlislar o'yin bo'ldi. Mana shu g'alaba bilan xalqimizni tabriklayman. Farruh aka, Eron bilan ko'p o'ynaganmiz, juda ko'p marotaba. Taxminan 10 yil oldin Eron ko'zimizni ochirmas desa ham bo'ladi. Hozir endi ko'ryapmizki, bir necha yildan beri Erondan ham ustun pozitsiyaga kelib qoldi. Yutqizmayapmiz, yutyapmiz. Eron qo'rqib o'ynashni ham boshlayapti, deyishyapti bir nechta futbolchilar. Shu haqida aytib o'tsangiz, masalan, o'sha vaqtda ham terma jamoada edingiz, hozir ham terma jamoada qanaqa yo'l bosib o'tildi, bu darajaga qanaqa erishdik endi? Bu o'z-o'zidan bo'lgan yo'q, bu ancha mehnat qilyapti shu narsaga. Buni misoldan o'sha chiqamiz ham ko'rsatib turibdi. Har bitta raqib bizni yaxshi hurmat qilyapti. O'sha Eron ham ko'ryapsiz. O'sha hurmatlashni boshladi. Ancha keyinchalik ham bir o'yin sifatida mana qo'shishga harakat qilamiz. Farruh aka, shu Fabio Cannavaro ko'p aytib o'tyaptiki, har bir futbolchi bilan yuzma-yuz suhbat qilishga harakat qilyapman. Futbolchini kayfiyatini, holatini bilish deb. O'zlari ham himoyachi bo'lganlar, masalan, himoyachilar bilan alohida suhbat olib bormadilarmi yoki mashg'ulot jarayonlarida bir alohida ishlayotganda? Mashg'ulot paytida ham ancha narsani o'rgatyapti. Shu to'pdan qanaqa chiqish, qanaqa oldinga chiqish, qanaqa qaytish. Shu mana hozir bir 10 kun bir haftasi bo'lganda ancha narsani o'rgatdi. Hali shu jahon chempionatiga ancha vaqt bor. Yana ko'p narsani o'rganamiz degan umiddaman. Faqat deytadi. Qiyinmi endi ochsiz? Keyin Ironni mana alhamdulillah 3 yildan beri qiynab kelyapmiz. Avvalambor bizlar 10 kishi bo'lib qolib yetolmay, 10 kishi qolgan Ironni yetolmaganimizda rosa gap bo'ldi. Futbolda mana 10 kishi qolib alhamdulillah o'zimiz yorug' bo'ldi. İnşallah o'ylaymanki bu jamoani Eron ham, Osiyo ham hamma ko'p istaydi. O'shaning uchun harakat qilyapmiz. Inshaalloh jahon chempionatiga yaxshi tayyorgarlik ko'rib, o'sha yerda ham chiroyli natijalar olsak, inshaalloh tarixni yangilashda davom etamiz. Jahon chempionatiga shu bir oydan keyin qur'a tashlanadi. Hozir boshqa jamoadoshlarimizdan so'rayotgandik. Qaysi top jamoa tushishini xohlaysiz? Anna bironta top jamoani ayta olmayman, lekin o'sha Braziliyami, Ispaniyami
farqi yo'q. Portugaliya ham, Argentina ham o'shanaqa jamoalar tushsa biz uchun yaxshi nima bo'ladi, imtihon bo'ladi. Ham jahon chempionatiga chiqdikmi, o'shanaqa jamoalar bilan o'ynasak, inshaalloh o'ylaymanki, bu tarix yaratilganini yanada davom bo'ladi. Otabek aka, mana shu Fabio Cannavaro xolasidagi ikkinchi yig'inlarni o'tkazdik. Umumiy shu yangi murabbiy kelgandan keyingi o'zgarishlar haqida gapirib o'tdik. Mana o'zimiz bilganimiz, hozir terma jamoaga nutritsiyolog olindi. Masalan, bosh murabbiyimiz har doim jismoniy holatimizni yaxshilashimiz kerak deb ta'kidlab o'tyaptilar. Qanday o'zgarishlar bo'ldi o'zi, masalan, mashg'ulot jarayonlari? Birinchi o'rinda jismoniy holatni terma jamoaga kelib o'zgartirib bo'lmaydi. Bir haftalikda o'zgartirib bo'lmaydi. Har bir futbolchi professional o'zini holatini yaxshi kontrol qilish kerak. Lekin mana shu chetdan murabbiy kelib turib, Fabio Cannavaro deb murabbiy kelgani juda ham katta yutuq, chunki o'sha jahon futbolidagi muhitni juda yaxshi biladi. Undan tashqari o'sha italiyalik murabbiylarni bilaman, portugaliyalik murabbiylarni bilaman. Ular juda ham o'ylaymanki bizga juda ham ko'p yangilik beradi. Hozir ham e'tibor berayotgan bo'lsalaringizlar, o'sha mana shu oddiy o'yinlarda ham o'shani qayerdadir bizga foydasi, bizga 3-4 ta yaxshi narsa o'rgatyaptiki, buni hali biz o'rganmaganmiz. O'sha yangiliklar o'ylaymanki butun bir o'zbek futboliga, terma jamoaga yangi muhitni, yangi o'sha qo'llanilayotgan taktikalarni olib kiradi deb o'ylayman. Otabek aka, bilamiz, Fabio Cannavaro o'zlari ham e'tibor tortdilar. Har bir futbolchilar imkon qadar ko'proq gaplashishga, yuzma-yuz suhbat qilishga harakat qilaman deb, sizga terma jamoasi yetakchi sifatida siz bilan nimalarni muhokama qilyaptilar? Masalan, bolalarga bir nima siz orqali yetkazishga harakat qilayotgandirlar baribir. Yetakchi sifatida bilamiz Fabio Cannavaro o'zi ham liderlik. O'sha futbolchilar bilan atmosferasi yaqinroq bo'lgani juda ham yaxshi. Tем более o'sha chet murabbiy yangi kelgan, yangi muhit, bu terma jamoada vaqt juda ham qisqa. Hozir mana zibor bo'ldi, endi shu bilan FIFA kuni martda bor. Buni o'sha terma jamoa murabbiy futbolchilar bilan ko'proq muloqotda bo'lgani juda ham yaxshi. Cannavaroda, Mesterda o'sha narsa borligi juda ham xursand qildi bizlarni. Ham o'sha taktik jihatlarda ham va inglizcha ko'proq gapiryapti-da, o'sha narsalarda men bu kishida ko'rgan narsamni Pirloda ham ko'rdim-da. O'sha narsalar bo'lgani uchun men bilan ko'proq suhbatda bo'lib turibdi. O'ylaymanki, hamma narsa baribir o'sha jamoani yaxshilash, o'zimizni holatimizni yaxshilash, o'yinni yaxshilash, yaxshi natija ko'rsatish uchun bo'lyapti. Otabek aka, bugun shu Qatarda bo'layotgan jahon chempionatida o'smirlarimiz afsuski shu 1/8 final bosqichida Italiyaga mag'lub bo'lishdi. Endi o'zingiz Juventusda qatnashgansiz, 20 da, endi yosh ukalarga hozir nima degan bo'lardingiz? O'yinda yo'lda avtobusda ko'rib keldik biz. Afsuski demagan bo'lardim. Ular Dastoyni o'sha boshini baland ko'tarib o'ynadi. Osiyo chempioni bo'ldi. Mana jahon chempionatida ham o'sha munosib raqib, jahon darajasidagi jamoalarga qarshi munosib o'ynadi. Ular boshini baland ko'tarish kerak edi, faqat ishlash kerak, mehnat qilish kerak. Jahon chempionatida ham bitta turnir oddiy. Lekin bundan buyog'iga o'sha o'smirlar ko'proq o'zini yo'qotib qo'ymaslik kerak. O'sha eng o'tish davri ularda o'ylaymanki, bu bolalar bilan men Moskvada ham ancha uchrashuvdim. O'ylaymanki, hammasi kelajagi porloq, inshaalloh O'zbekiston milliy terma jamoalarida o'ynab, jahon chempionatlariga chiqadi degan umiddaman. Hamma shu jahon chempionatida o'ynagan bolalarda ham men o'zimga ham bir ikkita o'rtoqlarim chiqdi. Chetdan yaxshi takliflari bo'ladi inshaalloh. O'ylaymanki, o'sha o'zlarini reklama qilib turib, kelajagiga o'sha Yevropa top klublarida o'ynashini tilayman. Yana bitta qo'shimcha qilaman, ular kim nima desa desin, ular baribir qahramon.